Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlar. Agroservis do'konimizga yangi turdagi universal ravilkalarimiz yetib keldi. Shu munosabat bilan hozir sizlarga qisqacha ma'lumotlarni hamda narx-navosi bilan tanishtirib o'tib ketmoqchiman. Atrofda mana shu ko'rib turgan ravilkalarning universal lishlari qalin qilib ishlangan ravilkani 5.5 kilovatli motorlari bilan 3.500.000 dan 3.800.000-4.000.000 sotilayotgan bir paytda akalar Agroservis do'konida endi 3.500.000 so'mdan narxini tushirib arzon va optim narxlarda qilib beramiz. Faqatgina hoziroq shu videoga bitta like tugmasini bosib, kommentariyaga kirib omad deb yozib qo'ying. Xudo xolasa Agroservis do'koniga kelganingizda hozir aytilayotgan 3.500.000 so'mdan narxini tushirib, arzon va optim narxlarda qilib beramiz akalar. Eng katta 5.5 kilovatli motor bilan. Xo'p, hozir qisqacha ma'lumotini beraman. Kimga shu travelkadan qiziq bo'lsa, ekranni pastida nomerimni qoldirayapman. Bemalol aloqaga chiqib, optim narxlarda xarid qilishlar mumkin. Xo'p, bu travelkamiz asosan akalar xolot, quruq o't, poya, makka, makkani mardagi hamda bug'doylarda kepek hamda yorma qilib chiqarish uchun mo'ljallangan akalar. Bu tomonidan ko'rishinglar mumkin. Xolot, quruq o't, poyani bemalol bu tomondan solasizlar, avtomatik o'zi o'tni tortib oladi, ichkaridan maydalab, eng tevadagi teshigidan uzoqroq 2-3 metr masofaga otib beradi. O'zini yoniga tushsin ukam deganlar bo'lsa, o'zini osti qismiga ham tushirib berish xususiyatiga ega akalar. Xo'p, bu tomondagi bunker ukam nima deganlar uchun bu tomondagi bunker akalar, xo'p, makkani mardagi bug'doylarda bemalol don mahsulotlar bu yoqdan solsalaring, ichkarida o'zi kepek hamda yorma darajasida qilib donlaringni hamda makkalarni maydalab chiqarib beradi. Ishlash prinsipi juda ham oddiy akalar. Elektr 5.5 kilovatli dvigatellardan qo'yilgan. Bu dvigatelimiz past tokda 170-180 tokgacha tokish tushgan holatda ham ishlab beradi akalar. Shunisiga ham e'tibor berib qo'yadigan joyi. Xo'p, undan tashqari remellari ko'rishinglar mumkin. Ikki qatordan remellarni qalin qilib tashlangan, harakati cherez remel orqali bo'lyapti akalar. Xo'p, narxini aytib o'tdim. Narxi atigi 3.500.000 so'm. 3.500.000 so'mdan kami ham bor. Kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Faqatgina like tugmasini bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring bo'ldi. Buni komplektatsiyasiga akalar, xo'p, o'zini mana bunaqa to'rt xildan setkalari bor. Xohlasangiz o'tdi. Mana shu razmerda chiqarmoqchi bo'lsangiz, bu kattaroq setkalarini, kichikroq razmer deganlarga kichikroq razmerdagi setkalarini qo'yib, bemalol setkasini alishtirib, o'tizni chiqarib ishlatsangiz bo'ladi. Ichini ukam bunkerni ham ko'ringlar deganlar uchun bir qator ikki tomondagi bunkerni ham ko'ramiz akalar. Mana ko'pchilik so'raydi ikki tomondagi bunkerlari bilan ukam obzor qilgan deganlar uchun mana akalar. Ikkar tomonda bunkerni ham ochdik. Pichoqlarga e'tibor berasizlar. Qalin 5 qatordan pichoqlar bilan qo'yib jihozlangan, 2 qatordan urib maydalaydigan dukular akalar. Juda ham yaxshi hamda sifatli qilib ishlangan. Ikkita yon tomonda maslinli pachimliklari 50-60 gramdan 2-3 oyda yog' haydab turadigan bo'lsalar, remen yumshoq aylanib, motorlarga nagruzka kelmaydi. Setkalarni qayerga qo'yamiz deganlar bo'lsa, mana setkalarni bu yerdan o'zi chiqadi. O'rniga maydaroq setkani qo'yib, istalgan razmeringizda chiqarib ishlatishingiz mumkin. Bunkerga don yoki o'tiz tushgandan keyin mana shu pichoqlar maydalab yuraveradi. Qachonki mana shu tayiga qo'yilgan setkani razmeriga kelgandan keyin elanib pastga tushib ketadi. Narxi 3.500.000 so'mdan ham kami ham bor. Uyingizdagi tokizga qarab turib dvigatelini moslab qo'yib beramiz. Manzil Farg'ona shahar avval qishlog'i Agroservis do'koni. Kimga nechta kerak bo'lsa bor va boshqa turdagi qishloq xo'jaligi texnika mototexnologlardan ham xarid qilmoqchi bo'lganlar bemalol Agroservis do'koniga kelib, optim narxlarda mana shunaqa mototexnolog yoki universal ravilka yoki jodu apparatlaridan xarid qilishinglar mumkin. Undan tashqari instrument oqtayrunga kelamiz uchun instrumentlarimizga e'tibor berasizlar. Katta miqdorda har xil turdagi instrumentlarimizdan ham bor akalar. E'tiboringiz uchun rahmat. Jonlaring sog'. Was